Normal ekansiz, mana bunaqa degan. Bahodir aka, yutib bering. Help me degan. Help me deganni ko'rganmisiz, janlar? Buni yigiti qamalib ketdi. Zilan yigiti ana bu bo'lganda edi, ana bu nima edi? Hoji akamiz zo'r yutardi bu Zila o'sha paytlarda. Abdulla. Opa, u mani yigitim emas u. Abdulloh. Farzandi bor bularni. Abdulloh o'zi yaxshi bola edi. Zila O'g'ilchasi rosa bor. zo'r bola edi. Mana shu bolani odam qilib yurardi. O'g'ilchasi bor buni. O'g'ilchasi bor, o'g'ilchasi bularni. Bo'xti yemaysanmi? Haromiyatdan tarqagan bo'xti yemaysanmi? Yo'q, o'g'ilchasi yo'q edi. Ha, bor-u. Like, like, Feruz. like bosinglar, like, like. O'zing aytgansan. Yo'q, o'g'ilchasi yo'q. Voh haromi, voh haromi. Lekin maqsadinglar yaxshi bola shu Abdullohni men yaxshi ko'rardim, bechora qamalib ketdi-da. Terpilar. Like bosinglar-da, jigarlar, yutqizmaylik. Odam endi kayfda narsa gapirib yuborgandi. Biz u bilan opa как партнёр bo'lganmiz. А так boshqa narsa bo'lmagan, партнёр bo'lganmiz. Da? Battlchi bo'lganmiz, battle, ha, battle o'ynagan. Dila hozir qamalib ketgan bo'lsa ham o'shani rasmini birov kelib uradi sizga. Kim o'sha u bola? U o'shan donatiri. Donatorimi, ha? O'sha rasmini qo'yadi o'sha Abdulloh, ha? Ha, o'shan donator. Ha. O'shan donator o'sha. Ha. Men chiqibdimi deb o'yladim. Bo'pti. Otajon, bir kelarsan, jonim, qo'toqlaring dunyo tugsa bo'lsa, otajon. O'ynagan. O'ynagan bu o'sha kuni gaplashgan bu. Bular свидание ga borgan bu o'sha kun. Yaxshi. A, bo'xti Borganmisan? yemaysan, bu qanaqa свидание haromi? Zo'r. E, buncha yolg'on gapirasan sen, ha? Ana Fedya qo'toqqa o'xshaman, Fedya qo'toqqa o'xshaman, Fedyadan jalab hammaga xizmat qiladi. Telefonda emas, zarang. Efirimga гости ga chiqqan u. Efirimga гости ga chiqqan, hech qanaqa telefonda emas. Ko'rdik, ko'rdik, да. Mayli, mehribonlarim, sog' bo'linglar. O'tib, mayli, bitta-bitta xursand qilaman sizlarni. Voy jonim, hozirmi? Hozirmi? Qaralagan, aldagan. Hozirmi? Ko'tmi? Onangiz, menga qarang, somsa. To'g'ri gapir.